Assalomu alaykum azizlar. Men Shvetsiyadan Abdulvosit. Bugun sizlarga shahrimizda qo'yilgan yangi loyiha haqida ma'lumot bermoqchiman. Loyihaning nomi Ride the Future deb nomlanadi. Kelajak transportiga mingin yoki bo'lmasa kelajakka qadam deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Linköping hokimiyati Ostergotland regional transport boshqaruvi, yo'l va kashfiyot instituti va Transdev yo'lovchi tashish kompaniyasi hamkorligida haydovchisiz o'zi yurar transport vositasi harakati yo'lga qo'yildi. Bu 15 ta odamga mo'ljallangan minibus Fransiyaning Navia shirkati mahsuloti bo'lib, Robotic Autonomous Shuttle deb nomlanadi. Ya'ni robotlashtirilgan o'zi yurar shakl. Bu shatl 100% boshqaruvchisiz o'zi yura olsa-da, Shvetsiya qonuniga binoan xavfsizlik yuzasidan favqulodda chora ko'rishlik uchun ichida mas'ul shaxs o'tirishi shart qilinadi. Va ba'zida programmadan tashqari transportni boshqarishlik uchun operatorni aralashuvi kerak bo'ladi. Hozirda bizga 2 yillik sinov muddati berilgan. Mana shu vaqt mobaynida bu o'zi yurar transport vositasi xavfsizlik borasida yuqori natijalar ko'rsata olsa, qonunga o'zgartirish kiritilib, mutlaq haydovchisiz yo'lga qo'yilishi mumkin. Bizning avtobus yo'lovchi tashish shirkatimizda 330 ta haydovchi bo'lib, mana shulardan 8 kishi bu loyiha uchun operatorlik xizmatiga tanlab olindi. Va shu transport vositasiga tegishli maxsus o'quv kursi o'qitildi. Shu 8 kishining biri menman. Ishimning 60% operatorlik bo'lsa, qolgan 40% avtobus, shahar avtobusida haydovchi bo'lib ishlayman. Bizning qiladigan ishimiz shuttle texnik sozligini kuzatib borish, zarur o'rinlarda boshqaruvni qo'lga olish, yo'lovchilarning savollariga javob berish va hokazolardan iborat. Albatta, ish davomida o'quv kurslarimiz davom etib boradi. Bu shatlimiz Linköping universiteti hududiga qo'yilgan. Ko'plab talabalar chiqishadi. Har xil savollar berishadi. Xullas, ish kunimiz juda zavqli o'tadi. Bu loyihadan maqsad odamlarga qulaylik yaratish bo'lib, hozirgi kunda progress rivojlanish yil sayin emas, kun sayin tezlashib ketyapti desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Telefon, kompyuter kabi elektronika sohalari juda tezlikda rivojlanmoqda. Odamlarga ommaga xizmat ko'rsatish turlari hamma turlar, ya'ni juda ham tezlik bilan rivojlanib ketyapti. Mana shu bilan yo'lovchi tashish xizmat sohasi ham albatta rivojlanishda davom etyapti. Shu bilan bir qatorda bu loyihadan maqsad o'sha avtobus shirkatlariga, yo'lovchi tashish shirkatlariga raqobat bo'lish emas, aksincha odamlarning 8 soatlik ish vaqtlarini o'zlari uchun tejashlariga imkon yaratishdir.